Naqadar go'zal bu olam, bir qara deydi-yu o'rtoqlar. Bir qara, bir qara, bir qara. Naqadar qo'llarim moymi? Naqadar. Xullas, mashinamizni shulardan tushirdik. Endi развал ga olib kiramiz, xudo xohlasa. Развал ga. Shunaqa rulinglarni yumshoq qilamiz-ku. Сразу mashinani tekis qilish uchun развал ga olib kirish kerak, mana bu yerga развал ga. Развал ga olib kirib, rullarni tekis qilib olamiz. O'ngga, chapga ketib qolmaydigan qilib, xudo xohlasa. O'rtoqlar. Xudo xohlasa. Развал chi bolalarimiz chapga yering deyapti. O'ngga, o'ngga. Bo'ldi, mana. Ish bitdi.